Andijonda bitta joyda ma'ruza qildim. Shu yerda aytdim. Bitta bola bilan dadasini So'nqoraga yaxshi ko'rishgandan keyin meni o'g'lim yo meni dadam deyishadi. Darrov solishtiraman. Agar o'g'li dadasidan zo'r kiyim olgan bo'lsa, men shu bolani qaytib bir tiyinga olmayman shu bilan. Agar o'g'li dadasidan yaxshi kiyim olgan bo'lsa, u bolaga nisbatan meni hurmatim yo'q bo'ladi. O'zlari uchun bilib olinglar, bu yaxshi emas. Dadamizdan ko'ra yaxshi kiyinib yurishimiz bu bolalar yaxshi emas. Bugun ko'chada karillab nikkel bo'lib samovarda, restoranda, hop, qanday uring uka, men sizni qanday yurishingizni обсуждать qilmoqchi emasman. Savol bering, onaxon nima kiyaptilar, nima o'rayaptilar, nima boshlariga demoqchiman-da. Nima yeyaptilar, otaxon. Agar sizni kurtkangiz otangiznikidan chiroyli bo'lsa, men sizni hurmat qilmayman, ochiq, to'g'risi. Qori bo'lsangiz ham, namozxon bo'lsangiz ham, kim bo'lsangiz ham. Unaqa qilmanglar deyman. Men sizlar shunaqasizlar demoqchi emasman.